Hammaga, hattoki muxlislarga ham albatta omad tilaymiz va yangi mavsum, yangi hayajonli o'yinlar, qisqasi o'zi shundoq ham potensial jihatdan olimpik jamoasi manaman degan jamoalardan ochko olishligi, durang o'ynashligi bilan Kapadze jamoasi oltin kuchli 6-talikka kirdi va bundan tashqari Kapadze mavsumning eng yaxshi murabbiyi bo'ldi. Abdurashid Xudoybergenov, Edita Robidova hamda Marat. Ux, darvozabondan to'pni olib o'tishga muvaffaq bo'ldi. Olimpik futbolchilarda hali ham imkoniyat bor. Bizlar va dastlabki daqiqalardan o'zingiz ham ko'rib e'tibor qilib turibsiz. Paxtakor imkon qadar himoyaga e'tibor qilgan holda qarshi hujumni shakllantirishga harakat qilyapti va Olimpik esa o'zining o'sha chanqoqligi, tezkorligi va quvnoqligi bilan bu yil va anig'ini bilib olamiz. Asimov qarorni e'lon qiladi. Olimpik jamoasi futbolchisi to'pni tepishga tayyor, adashmasam Jiyanov. Zarba yo'llandi va hisob ochilmoqda. Jiyanov O'zbekiston Superligasi yangi mavsum birinchi gol muallifi. Aynan shu holat natijasida gol yuzaga kelmoqda. Darvoqa eslatib o'tishimiz kerak, dunyo bo'ylab telekanalda hozir yana bir bahs va hakam e'tibor qaratishga majbur. Turg'unboyev kirib bormoqda, jarima maydoni ichida to'pni yetkazib berdi. Chiranning tezligi ancha sust, yerga qarab yugurdi. Qarang, to'p markazga Sabir Xo'jayev, Sardorga noqulayroq yetib keldi to'p. Olimpik futbolchilari oldinga borishmoqda. Muhammad Aziz to'pni ajoyib tarzda raqib sheriga yetkazib beryapti va hisob 0-2. Alisher Odilov Azbuddinov nega to'xtadi tushunish qiyin. Menimcha agar hozir to'pga olimpik futbolchisi yeta olmadi, yetganda qarshi hujum boshqacharoq shakllanishi mumkin edi. U agressiya oshib bormoqda va Chiran darvozabon qop ketdi. Zarba yo'llashini Sayfiyev bilan Rashidov qoldi. Sardor kelgandan keyin bu ishni Chiran unga Sayfiyevdan zarba va ajoyib gol. Shedever gol bo'ldi lekin. Qoyil maqom gol bo'ldi lekin. Mana bu rakurs. Qarang. Qanchalik aniqlik va kuchli zarba. Standart vaziyat. To'p yetkazib berildi. Zarbaga aylanib ketmoqda. 3-chi gol Olimpik tomonidan. Qoyil. Qachdan boshqa chora yo'q. Oh, bu Olimpik. Darvozabon Suyunov qaytardi, ammo to'p Odilbek Abdumajidovga tegib darvozaga kirib ketyapti. Zaxiradan tushgan Farrohbek Muxtorov effekti. Markazda Diyor hamda Odil qoladigan bo'ldi, ammo to'p Olimpik futbolchilarida. Yana to'p markazga yetkazib berilyapti. Zarba 4-chisimi? Yo'q. Siga aylanishi mumkin edi. Qarang. Ideal tarzda to'p yetkazib berildi. Himoyachi kech qoldi. Yuryapti, tepadi hozir. Yo'q. Alijonov o'zi, Hojiakbar o'zi kiryapti. Mana bu yerda esa yo'q. Bunga penalti so'rash sal qiyinroq. Doston! Gol! 2-3. Doston Tursunov paxtakorning intrigasini qaytarmoqda. Masofadan zarba yo'llab qoldi. Endi juda ko'p himoyachilar to'p yo'nalishini to'sib turishgandi, shu sababli ham qiynaldi Olimpik posboni. Biz Sardor Rashidovdan kutgandik xuddi shu nuqtadan zarba. O'zi endi birinchi o'yin mavsum boshidagi ilk uchrashuv, ikkita himoyachi paxtakorning ikkita golini urayapti. Va savol tug'ilyapti. O'sha gegemonlik qilgan paxtakor hujum chizig'i islohotga Hamidulloh. Shunda ham tepib yubormadi Olimpik o'yinchisi va xato bo'lmoqda bu qaror. Paxtakor oldinga boryapti, bir nechta futbolchilar o'sha oyoqdan muammo borligini ko'rishimiz mumkin. Tengdashmi? Yo'q. Turg'unboyev. Turg'unboyev esa Sayfiyevning uzatmasi. Hozir ko'ramiz. Aziz.
ancha qiyin ishni bajardi. Hozir shu masofadan gol ura olmadi Turg'unboyev. Olimpik futbolchilari toliqqanligi ko'rinib turibdi. Uchrashuv yakunlandi. Baxtakor Olimpik 2-3 Olimpik jamoasi mavsumni juda kuchli raqib maydonida g'alaba bilan boshlamoqda.